Sen gittin o kırar, yılan elinden çıkarar. Yaxşı yaman gündə curalarım var. Divana, bo'ldim divana. Meni tashlab ketding Dubay elana. Hayrona, hayrona, qaldim hayrona. İran Dubaylarda Oldu sarsana. Geceler geceler, ah geceler. Bana azaplanır her düşünceler. Geceler geceler, vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Karaşlar, karaşlar, onur karaşlar. Seni o'ylayverib og'ridi boshlar. Axir ay ne fayda bu yurishlardan. Sen bilan atalib Yavaş yavaşlar. Geceler geceler, ah geceler. Bana azaplanır her düşünceler. Geceler geceler, vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Yoruldum gönlümün arasına. Özün saçlarını talasına. O değil damarlarını koydun ahır. Rehtim geldi bir ananın odasına. Gözüm yüreğimi yaraladı. Saçlarını 15 kızın arasına. Ben de bir özünü Yandım ahır, soldan ahır. Ahır, ben aşkından. Teşvişime, gelmeyecek mi hiç kuşuma? Kulak salın teşvişime, gelmeyecek mi hiç kuşuma? Gözümü yumsam mutlak kalsam girip çıkırlar düşüme. Gözümü yumsam mutlak kalsam girip çıkırlar düşüme. Ah yana karasam koşuy, bak yana karasam koşuy. Ay tüyüne tüyünlere getirim yana karasam koşuy. Ah yana karasam koşuy, bak yana karasam koşuy. Ay tüyüne tüyünlere getirim yana karasam koşuy. Hemmesi açılğan gülden, dünya saçılğan dürden. Hemmesi açılğan gülden, dünya saçılğan dürden. Vafaşını ışkı bilen küyler yamanı bülbülden. Vafaşını ışkı bilen küyler yamanı bülbülden. Aklını karasam koşuroy, bak yana karasam koşuroy. Ay tüyüne temirlere gidelim, yana karasam koşuroy. Ah yana karasam koşuroy, bak yana karasam koşuroy. Ay tüyüne temirlere gidelim, yana karasam koşuroy. Sog' bo'lingizlar o'yinchilarimiz, sog' bo'lingizlar san'atkorlarimiz. Og'zingizga sog'liq deymiz, o'yinchilarimiz, oyoqlaringizga, qo'llaringizga sog'liq deymiz azizlar. Oppoq libos kiyibsan, yoningda yor turibsan. Yor yor bilan ostonaga asta qadam qo'yibsan. Ilohim baxt o'tsin peshonangizdan, baxt doim atlab o'tsin ostonangizdan. Davlat ortingizdan ergashib yursin, shunday do'stlar arimasin kashonangizdan. Ilohim kelin-kuyov yashasin, sevgilari doim bor bo'lsin. Ming yil surib sevgi gashtini, biri kampir, biri chol bo'lsin. Avval yoshda, keyin boshda ham muhabbatdan yonsin ko'zlari. O'g'illari to'rtta bo'lsin, to'rtta bo'lsin, yana qizlari deb yaxshi tilaklar tilaymiz. Azizlar, endi esa davramiz o'yinchilarni prizlarga chorlab qolamiz. Shunday ekan azizlar, kelin-kuyovlarni tabriklashni siz navbatlarimiz ham bor ekan albatta. Birinchi navbatda siz navbatda taklif etaylik. Kelmayimizning yangajonlari nomidan Risolatxon yangasini sizga chorlaylik, so'ngra esa prizlarni taqdim etamiz. Risolat yangasi keling, siz navbati tabrik, navbati sizga deymiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Ben bugun qaynsingiz kuyovimizlarni baxtli tilash akalari va opalari nomidan arzimiz patakamiz bor, shuni topshirishimiz. Sevgingiz yuraklarda yagona bo'lsin. Yurish turishingiz mardona bo'lsin. Sizni kelin qilgan O'g'ilshod opamiz nasib bo'lsa Shog'onda elida eng baxtli qaynona bo'lsin deymiz-da. Davramiz o'yinchilarni prizlarga chorlab qolamiz. Shunday o'yinchilarimizdan azizlar, ustozimiz, shogirdimiz Ziboxon muallim, keling davramiz siz uchun bo'lsin deymiz. O'qituvchimiz Zibo, Risolat yangalari kelinlarimizning Shahnozaxon singlimiz, Nargiza singlimiz, Gulsevar Kamol ukamiz, Norzilla tog'ajonlari, Bahri, Nasibaxon, Feruzaxon, Xalidaxon, Gulchehraxon. Yana shunday azizlar, Norzilla tog'asi Sovchi ukamiz nomida ham davramiz o'yinchilari uchun 20 manat prizimiz bor. Albatta pul prizlar sizlar uchun bo'lsin deymiz. Marhamat qilamiz. Birinchi xatoda Zibo, Risolat yangasi, Shahnozaxon singlimiz, Nargizaxon singlimiz, Gulsevar Kamol ukamiz, Narzulla tog'asi, Bahri, Nasibaxon, Feruzaxon, Xalidaxon, Gulchehraxon, Marhamat qilamiz. O'yinchilarimiz kelingizlar, prizlarimizni olingizlar. Kimlar kelmadi? Albatta shu yerda o'ynagan o'yinchilarimizdan kelmaganlar, qudag'ayjonlar bor bo'lsalaringiz kelingizlar. Keldimi Ziba muallim, Risolat yangasi, Shahnoza, Nargiza, Gulsevar, Kamol, Narzulla tog'asi, sovchi ukamiz, Bahri, Nasiba, Feruza, Xalida, Gulchehra. Olmaganlar o'ynab olingizlar. Risolat yangasi uchun ham prizimiz bor albatta. O'ynab oling deymiz. Kelingizlar. Omad degan kishilar o'ynamagan bo'lmaydi deymiz. Takdim etamiz. So'z navbatini, tabrik navbatini do'stlarimizga, kelin kuyovlarning guvohlariga beramiz. Kelingizlar, keling, kelin kuyovlar, davramiz sizlar uchun bo'lsin deymiz. So'z navbati do'stlarga. Do'stim ko'p dema, do'st ko'plik qilmaydi. Hammasi ham har joyda do'stlik qilmaydi. Chin do'stlar ayrilmaydi, dushman deb qayrilmaydi. Yomon so'zlar aytmaydi, chin do'stini sotmaydigan do'stlariga. Kelmaymizning dugonasi, kuyovlarimizning do'sti Saidjon, so'z navbati, tabrik navbati do'stlarga bo'lsin deymiz. Kelingizlar do'stlar, dugonalar, kuyovlarimizning do'stlari, guvohlari, Said ukamiz, so'z navbati, tabrik navbati sizga deymiz. Dunyo o'zi 5 kunlik, unga yolg'on ne kerak? Moli dunyo bir pullik, mehr istaydi yurak. Yolg'izni xos Allohga, bandaga bir juft kerak. Yaxshi yomon kuningda shunday ajoyib do'st kerak. Marhamat dugonasi, so'z navbati. Do'stim baxtli bo'l. Turmushingiz doimo chiroyli bo'lsin. Hech kim baxtingizga ko'z tegmasin. Xudo xohlasa 9 oy 9 kundan 9 soat va 9 daqiqadan 9-roddomning 9-palatasidan 4,5 kilodan 9 kilodan Hasan Husan farzandlaringiz bo'lsin. O'g'lingiz o'xshasin Ibn Sinoga, qizingiz o'xshasin Zebin Isoga, o'zingiz o'xshang Tohir Zuhroga. Ta'lim hech qachon tabrik bo'lmaydi. Sog' bo'ling do'stlari. O'ng qo'lingda o'ynoqlagan o'g'ling bo'lsin kelinchak. Chap qo'lingda qizing guldek qizing bo'lsin kelinchak. Ey to'ringda Alpomishday, Anvarjonday yoring bo'lsin kelinchak. Yoring bilan bir umrga baxtli bo'lgin kelinchak deymiz azizlar davramizga shirinliklarni keltiramiz. Do'stlarimiz, shampanskiy bilan shirinliklar bilan sizlarni davramizga taqdim etamiz. Do'stligingiz abadiy bo'lsin deymiz. Shirinlik muborak. Otang o't yo'q deydi boshingni silar. Onang ostonangda turar baxtingni silar. Uka singillaring qoldi ortingdan qarab. Kelinchak tushgan eng muborak. Tushgan eng muborak bo'lsin aziz kelinchak deymiz. Shirinliklarni kesib qo'yamiz deymiz. Aziz kelinlar, shunday bir baxt topingki, arzimas kunlik ichida pushaymon bo'lib yurmangiz. Shunday bir baxt topingki, man baxtiman degan kishilar sizni baxtingizga havas qilib qarasin. Marhamat qilamiz. Onalarimiz marhamat davramizga. Kuyovlarimizning, kelinimizning onajonlari. Kelingizlar, shirinliklardan tottiramiz. Onajonlar, otajonlar kelingizlar. Shirinliklar otayu onalarimizga tottiramiz deymiz. Dunyolarga olishmasman bor jahonim. Alloh menga berib qo'ygan sayonim. Yo'lingizga gul topolmay falak jonim. Sizni qanday quvontiray onajonim. Shirin so'z. Otalar, onalar quyosh bo'lsa, farzandlarimiz bo'lsin yulduz deb bir qarsalar solamiz. Qadamlarning shuh sharangi olam aro ketdi bir kun. Atirlarning mayin hidi dilni xandon etdi bir kun. Hir ilmning e'zozidan, muhabbatning shuh sozidan ikki ko'ngil bir-biriga kelib sharaf tutdi bir kun. Orzularning orzusiga Anvarjon ukajonim yetding bugun. Baxt uyingda xizmat qilish bizga nasib etdi bugun. Baxti bo'lingiz Allohim kelganlar, baxtingizga ko'z tegmasin. Qator-qator turnalar bo'yningizni egmasin. Alpomishday Go'ro'g'liday ko'taramiz. Anvarjonga ko'z tegmasin deb qarsalar chalamiz. Ko'z tegmasin. Shirinliklarni davramizdan qoldiramiz. Albatta kelin-kuyovlarimizni davramizga vaqt soziga, baxt soziga chorlab qolamiz. Sizlar uchun San'atkorlar davramiz o'yinchilari, oyoqlaringizga, qo'llaringizga sog'liq tilab qolamiz. Albatta, kelin-kuyovlar uchun bir chiroyli duo berib qo'yamiz. To'yimiz davom etaveradi soat 10gacha albatta. Ishtalat bobosi kelib, kelin-kuyovlarga bir duo berishingizni so'raymiz. Duolarga ochib kaflarni, sizdan so'rab tilla dahlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni. Bugungi kun ko'nglingiz to'lsin, baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Osmonlarni o'psin mag'rur boshingiz, baxtlar ummonida to'lib toshingiz. Muborak bo'lsin bugungi baxt to'yingiz. Bu she'rim sovg'aning eng zo'ri bo'lsin. Baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin deymizda davramizga Ishtovlat bobosini taklif etamiz. Berishingizni iltimos qilamiz. Nasip etsin deymiz. To'yga kelgan barcha aziz mehmonlarga esa xayrli oqshomlar tilaymiz. Yanagi to'ylarda ko'rishguncha xayr deymiz-da, bir juft qo'shiq bilan yor yor sadosi ostida